Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, chorva ishqibozlari. Mana bugun 1-iyul haftaning dushanba kuni, yangi hafta, yangi kun, hammangizga barakotli bo'lsin. Biz sizlarga Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Sariyog'da Abdurash dukamizni xonadoniga tashrif buyurdik. Bu yerda sotiladigan jami 8 bosh yosh unajilar bosh, ular qo'ldan kelgancha narx-navolarni Abdurash dukamiz olib berishga harakat qilamiz. Abdurash, assalomu alaykum. Tamomsiz. Obunachilar, salom. Tashbisiz? Yangi partiyalar qachon? Yangi partiyalar keldi aka. Aka, o'zimizda mesni joydar mollar bular. Mana ololar aka, Toshkent nimalar aka. Ola parodalar. Rossiyalik parodalar. Qachon keldi ular? Bular kelganiga 4 kun bo'lyapti. Yebichilar xudo xolasa soliga 1 hafta garantiya. Dastavkalar ham. Dastavkalar vodi bo'lib bor. Qo'g'oyog'a kelishligi holatda. Yosh oyligi necha oygacha? Yosh oyligi aka, bularda ustida bo'lmaganmiz. 7 oydan 9 oygacha. Mana sizga 9 oylik bo'lish kerak mana shohoshlaridan. Qo'g'onlari o'sha 7 oydan 9 oy atrofida. Qani, metrlarni kelishtirib beraveramiz. Qaysi biridan boshlaylik? Eng kattasini o'lchangda. Eng katta deganingiz o'lchangchi. Eng kattasimi? Mana shu katta deganingiz o'lchangchi. Mana shu, mana shu. Eng kattasini, keyin eng kichkinasini o'lchangiz. Eng kattasi 1.8. 1.8 plus tamam. Eng kichkinasi qaysi endi? Eng kichkinasi. Mana shu qora shakldagi. Qorani ham ko'raman bunga. 1.8 dan 1 metr plus bu. Boronni endi o'lchab olishaveradi, xotirjam. 1 metrdan 1.8 gacha uzoqdan ham ko'rsatib qo'yaylik. Ayoq yaqinlarini ko'rsatib. Boshlarini ham. Hamma yo'q. Bu kasal kusal anodaqa holatda mol yo'q. Yo'q, hamma yo'q, 1 haftaga javob. Ularni aytingchi endi bitta-bittadan. Bular aka, tortishmaydigan qilib. Siz ko'pchilik ichida yurasiz aka, biz bitta bozorga borsak, bir kunda 3-4 ta xonadonga kirasiz-da, 5-6 ta. 6.5 metrdan bo'lsak, bozor narxi qoladi aka mana unga. 62 dan berishaveradi. Bitta o'ziga. Bitta o'ziga masana bitta, ikkita, 3ta, mana shu 4ta. 4ta. Monosi ham bor. 5ta. 5ta. 62 dan ketaveradi aka shular. 1200 dan. Ammo yengil ham bor, yo'lida aytdim. 2 3 4 5ta. 5ta, ha. Mana uchalasichi. Mana uchalasi aka 6 millionga yengil o'tib beramiz aka. 6 million kami bor deb yengil o'tib beramiz. 6 milliondan bitta, ikkita, 3taga. 3tasiga 6 milliondan. Kami bor. Endi bitta ikkitasini yechingchi. Ko'rsatib qo'yaylikchi. Lekin narxlar mana yo'lida bo'ldi. Yana ozgina-ozgina o'tib beramiz deyapti. Lekin mollarda mollar aytilishi bahosi ham. Hammasiga xudo xolasa uyaltirmaydi aka mollar. Sabdrasht. A? Optimga. Optimgami kelishamiz aka, hammasi bir joyga bo'lsami? Aytingchi, 8 tasi bir joyga. Molni ko'ring, gazini ham ko'ring, badanini ham ko'ring. Men xotirjam yurgizib qo'yib yuboringchi o'z holati. Xullas, buni ajinlar. Bo'ldi, op, bo'ldi. Qora, endi etini ham ara semizini ko'rsatib qo'yaylik mana. Mollar juda haligi suyagi chiqib ketgan holatda biz hammasini etin baqvat ekan. Mana shu bittasi ariqroq ekan. Mollariga nisbatan ariqroq ekan. Lekin juda ro'yamiz. Mana sizni ham bitta ko'rasiz, mana sizni ham. Ko'ringchi. Ha, shu ikkalasi birinchidan ikkinchidan napar ikkalasi bir-bir bedani ham yaxshi. Yaxshi bo'lsa-ya, deng. Yurgizib qo'ysangiz bo'ldi. Yo'q, o'chadi. Hop, bularda optimga bitta narx qo'yib beringchi, biroz chiroyli qilib. 6.62. Nech pullar? Optimga sal yengilroq bo'lar. Aka, mana shunda 3tasi 6 million deydigan bo'lsam, aka, mana ular 62 degan 5tasi aka 6 million so'mdan olishaveradi aka. Quyuq suyuq hammasi. Quyuq suyug'i 6 million so'mdan olishaveradi. Masalan, ana shunda uchasi ham ketadi, monosi ham ketadi. Sal pekinroq ham 6 million so'mdan dastavkalarni qilib beraveramiz aka. 5 millionni anosiga bo'lmaydimi? 900 million, 800 million. Hammasi bir joyga bo'lsa aka kelishamiz. Bitta rasod misol, bitta dastavka bo'ladigan bo'lsa, bular aka 5 ta 6 ta 5 yilga ketamiz, dastavkasi ko'payib ketib qoladi. Agarda mana nima bo'lganda, agar hammasi bir yilga ketadigan bo'lsa, 6 million so'mga yengil o'tib beramiz.
6 milyonni o'tib beriladi, 5 million qanchadir bo'lib qoladi. Endi qancha bersang? Qanchadir bor. Telefon qilib so'rsang, kelishamiz. Kelishadigan joylar bor. Ammo telefonida Telegram yo'q. Yo, Telegram bor. Bormi? Ochdingizmi? Ha. Nomerlar aytingchi. 94-lar. 838 87 92. Unda Telegram yo'q. 94-lar. 712 87 87 Telegram bor unda. Telefon qilishavorlar, vaqti bo'lmaydi, bo'lmaydi. Aloqadamiz. 24 soat aloqa chiqavorasiz, uzoq yaqindan kelish kerak bo'lsa, Abdurash dukonimizga aytsangiz, lokatsiya tashlab beradi yoki Telegramda Rahmatjon o'zingiz bo'lsangiz, chiqadi o'sha yerdan lokatsiyalar olaveradi. Lekin mollarda mesni deganini, mesni o'zimizning mollar ham juda yaxshi. O'zimizning mollar u kichkina boshqa qilish o'smaydigan holatda emasda, mana shular mana o'si degan holat. Endi sigir qilishga 20 ta sut beradigan sigir bo'lmaydi. O'sha 10 tasini, 10 tasini qolgani bo'laveradi. Oxiriga qarab. Xohlasangiz yemga boqaman degan akalar uchun ikkala tarafiga ham bo'laveradi, lekin kattaligi firma qilib 20 tadan sutni mo'ljallayotgan akalarga bularni tavsiya qilmaymiz. Aytib qo'yaylik. Hamma chorvasiga topganiga Alloh baraka bersin. Musofirda ko'rib turgan aka-ukalarni ham omadini bersin. Sog' bo'ling.